Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kadastr agentligining bugungi brifingida aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berib o'tamiz. Demak, dastlabki savol. Yer sotib oldim, uy qurmoqchiman. Avval kadastr qilib, keyin qurilish qilamanmi yoki qurilish qilib, keyin kadastr qilamanmi degan savol. Haqiqatan ham dolzarb savol. Avval yerning o'zi kadastr hujjati rasmiylashtiriladi, ya'ni kadastr pasporti shakllantiriladi yerning o'ziga, undan keyin davlat ro'yxatidan o'tkaziladi. Shundan so'ng qurilish loyihasi asosida qurilish bo'limiga murojaat qilinadi va ruxsat olinadi. Undan keyin qurilish amalga oshiriladi va qurilishni qabul qilish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qilinadi. Shu asosida keyin kadastr pasporti rasmiylashtiriladi va fuqaroga ko'chmas mulkka bo'lgan huquq rasmiylashtiriladi. Navbatdagi savol. Men yashab turgan uy bobomning nomida, bobom vafot etganlar. Shu uyni qanday qilib o'zimning nomimga rasmiylashtirsam bo'ladi? Haqiqatan ham ko'plab yurtdoshlarimizda uchraydigan savollardan biri. Dastlab aniqlik kiritib olish kerak. Haqiqatan ham uy bobongizning nomida bo'ladigan bo'lsa, demak, ularning nomiga kadastr hujjatlari rasmiylashtirilgan va davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lish kerak bo'ladi. Siz ushbu hujjatlarni olgan holda barcha merosxo'rlar bilan birgalikda notarial idoraga murojaat qilasiz va meros ishi ochiladi. Barcha merosxo'rlar rozi bergandan keyin sizga meros guvohnomasi rasmiylashtiriladi va notarial idora ushbu guvohnomani axborot tizimi orqali kadastrga jo'natadi va yoki bo'lmasam o'zingiz davlat xizmatlari markazi orqali murojaat qilishingiz mumkin. Shundan so'ng sizga kadastr hujjati rasmiylashtiriladi va ko'chmas mulk sizning nomingizga davlat ro'yxatidan o'tkaziladi. Navbatdagi savol. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazilganligini qanday tekshirish mumkin? Kadastr agentligi tomonidan ushbu demak xizmatdan onlayn foydalanish imkoniyati yaratilgan, ya'ni buning uchun davrestr.uz portali ishlab turibdi. Bunda 3 xil shaklda ma'lumotlarni tekshirishingiz mumkin. Demak, kadastr raqami orqali, soliq to'lovchining identifikatsion raqami orqali, shuningdek, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami orqali, agarda ko'chirma olishni istasangiz, unda sayt orqali mygov.uz saytiga o'tib ko'chirmani olishingiz ham mumkin. Navbatdagi savol. Men e-auksiondan dehqon xo'jaliklari tashkil etish uchun 1 gektar yer yutib oldim. 30 yil muddatga berishdi. Ma'lum vaqtdan keyin shu yerning 6 sotik qismiga qurilish qilsam bo'ladimi? Dehqon xo'jaliklarini tashkil etish uchun ajratilgan yerlarga uy-joy va bino inshootlar qurish qat'iyan taqiqlanadi. Agarda shu harakatlarni amalga oshirsangiz, Yer kodeksining 36-moddasiga muvofiq yer uchastkasiga bo'lgan huquq bekor bo'lishiga sabab bo'ladi. Navbatdagi savol. Uyimiz sinovga tushgan yoki tushmaganligini qanday tekshirishimiz mumkin? Buning uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'chmas mulk bo'limidan ko'chmas mulk buzilishiga yoki tushgan yoki tushmaganligi to'g'risidagi ma'lumotnomani olish xizmatini tanlab ariza beriladi. Arizaga 3 ish kuni mobaynida javob qaytariladi va ma'lumotnoma taqdim etiladi. Ya'ni bu xizmatdan onlayn foydalanish imkoniyati bor. Keyingi savol. Auksion savdolari orqali yer uchastkasini yutib olgan edim, ammo yerimni kim o'lchab aniqlik kiritib berishini bila olmayapman. Bu borada kimga murojaat qilishim kerak debdilar. Buning uchun Davlat kadastrlar palatasining tuman shahar filiallariga yoki qurilish bo'limlariga murojaat qilinadi va murojaatingiz asosida 3 ish kuni davomida yeringiz o'lchab beriladi. So'nggi savolimiz. Uyimni sotmoqchi edim, ammo notariusga borganimizda uyimga taqiq borligi kelib chiqdi. Nima taqiq qo'yilganligini tekshirish uchun qanday harakatlar qilishim kerak debdilar. Buni tekshirishning onlayn imkoniyati bor, ya'ni kadastr agentligi tomonidan bu avtomatik tarzda yo'lga qo'yilgan. Buning uchun ham my.gov.uz saytiga kiriladi hamda kadastr obyektiga taqiqni tekshirish xizmati tanlanadi va kadastr raqami kiritilib, so'ng esa ko'chmas mulk toifasi tanlanadi va keyingi qadamni amalga oshirish orqali o'sha lahzaning o'zida ko'chmas mulkka taqiq bor yoki yo'qligini bilib olishingiz mumkin. Ushbu xizmat bepul amalga oshiriladi. Bugun sizlarga mana shu ma'lumotlarni yetkazmoqchi edik. Salomat bo'ling.